Kutganmidinglar? Tayyormisizlar? Sizlar uchun uzoq kutilgan нержавейка seriyalarimizdan juda katta assortiment narsalarimiz keldi. Eng ko'p kutilgan, eng qiziqarli narsalardan bittasi bu qasxonlarimizdan, нержавейка qasxondan keldi. Bitta ochib ko'ramiz. Xo'p, bu qasxonimizni 3 xil размер i bor. 28, 30, 32 размер li qasxonlarimiz. Mana bu tegi кастрюлька si, bemalol hamma qaynatmalarga bemalol ishlatsa bo'ladigan, og'ir, juda ham ishlangan. Keyin xo'p, hamma turdagi plitalar, gaz, olov, электрический, индукционный hammasiga tushadi. Нержавейка si 18 10 проба seriyadan ishlangan, e'tibor berib qo'yasizlar. Лист i uchtalik. Xo'p, bu oldin partiya kelgan, bu повтор kelyapti. Bu sinovdan o'tgan qasxonimiz bo'kmasdan, yopishib qolmasdan чёткий bo'lib chiqadi. Bemalol, bexavotir sinovdan o'tgan mahsulot. Bu hozir ochayotganim 28 размер ligi. Buni tovlanib turishini qaranglar. Bitta ko'rsatib qo'y, baho. Yaqindan. Mana. Qasxonimiz, sizlar kutgan, uzoq kutgan qasxonlarimizdan keldi. Bu 28 размер, 32 si ham, 30 размер ligi ham bor. Endi boshqa narsalarni bir chekkadan ko'ramiz.